Qizijonlar, kollagenlarimiz bu sizni yoshligingizni tiklovchi mahsulot hisoblanadi. Terilaringizni tortib, ajinlardan xalos qiladi. Suyak mo'qlashgan bo'lsa, oyoq og'riq, bel og'riqlar bo'lsa, ketkazib berib, suyaklaringizni mustahkamlaydi. To'kilayotgan sochlaringiz to'kilishini to'xtatadi. Tirnoqlaringiz sinuvchan bo'lib qolgan bo'lsa, sinuvchanlarni ketkazib, sizni ichki organizmingizdan yoshartirib beradi, qizijonlar. Kollagenlarimizni olma ta'mligi bor и olcha ta'mligi bor. Ikkalasini ham vazifasi bitta. Bu yerda ta'm rol o'ynaydi, qizijonlar. Narxlarimiz 255 ming so'mdan bitta korobkasi. Problemangizga qarab, yoshingizga qarab qancha muddat ichishingizni aytib beriladi. Sababi kollagen organizmda 25 yoshgacha ishlab chiqarib beradi. 25 yoshdan keyin kamayganini evaziga sizdagi aytayotgan holatlarni paydo bo'ladi. O'sha paydo bo'lgan holatlardan qutulishni xohlasanglar, buni kurs qilib ichsanglar, natijalar a'lodan ham a'lo bo'ladi. Kosmetologga yugurib borishinglar shart bo'lmay qoladi, qizijonlar. Bemalol murojaat qilinglar, dastlabki xizmatlarimiz bor.